Ko'rin. Qani yaxshilab ko'rib qo'ydi. Qaranglar, egizachisini. Shvetda axtarganlarga egizachisi to'g'ri kelib qoldi. Bunaqasi qiyin ekan-da. Men bismillahirrohmanirrohimda muzikalar bilan boshlaymiz endi bir gap bo'lar. Yelindog'larga yelindog', tig'dog'larga tig'dog' bo'y aytildi. Bo'yi qo'la keltirolmay, lekin yelindog'larga gap yo'q, ko'rinishiga ham gap yo'q. Mana endi simental bolaligidan deganlarga, simental bolaligidan molni tishoqli odam degan. Mol turishi ham o'zi boshini ko'tarib turadi degan jonavor. Do'xollasa mana yurishtirishlarini, ko'rinishlar navbat ikkinchisiga. Jonavor ko'stemat mashallah. Do'xollasa arzidigan. Haqiqatda lakka bu. Arzsa lak bosib qo'yinglar. Yo'qadigan do'xollasa ko'pchilikka ma'qul kelib, aliga ko'pchilikka yetib borsa xursand bo'lamiz. Qolganlar ham olganlar xursand bo'lsin. Assalomu alaykum a'zolar, sizlar bilan Zohidulla Shopping'i doim sotiladigan stor, tig'dor, uchta sigirimiz bor. Bittasini bolasi, ikkitasidan deganlarga radnoydan. Xohlasa oxirigacha kuzatib borsalarni qilib ma'lumotlarni berib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Bugun hafta kuniga, chorshanba, sanamiz 25 sentyabr 2024 yil, manzil Farg'ona viloyati Quva tumani, Begat mahallasi o'zi yaqindan telefonlashib kelyapsizlar. Uchala sigirda ma'lumotlarni so'rab ko'rsatib o'tamiz. Shvet ishqovozlarga shvet paroda. Egzaytsdan biri bolasini uvas, bir xonajin yaxshi zo'ridan. Bunaqa bolasini uvasini olaman deganlarga bu ko'rinishi endi olayam desa bo'ladi. Estonga mozgan to'rtin, lekin polvonligi polvon sigir ekan. Bunaqa shvet ishqovozlik haqiqiy sutga ishlayman deganlarga tapalag'idan oxirigacha kuzatib borsalar aniq qilib ma'lumotlarni so'rab ko'rsatib o'tamiz. Qani o'sam boshlardik. Boshladik-ku. Qayimjon, yashamisiz? Lekinsiz, salomsiz. Sizlar yaxshimi? Assalomu alaykum, obunachilar. Qayimjon, salom, Qayimjon. Xolasa 1 yildan beri adashmasam, ko'rishmayapti, endi ko'rishdik. Xolasa endi aka, siz kelyapsiz. Siz ona. Ha, mollar lekin nima desa bo'ladi? Maqtasa, hali gap tugab qoladigan mollar ekan. Ha? Gap tugab qolar ekan. Gap ochig'i rostdan shunaqa ekan, vallar. Mollar tig'dor deganga tig'dor, mana shu shvet tozasini olaman deganlarga tozasi. Shvet. Sutga ishlayman deganlarga sutlar mollarimiz. Hamma zo'ridan kelgan bo'ladi. Chiroqlar ekan, haqiqiy mollar. Boshlar demasam, Qayimjon, nomerni hozir aytinglar boshida. 91-130 80-02 ga telefon qila olasizlar. Shu ko'rib turgan nomerlar aytib o'tildi, og'zaki aytib o'tildi. Telegram, WhatsApp bilan yozsanglar ham, telefon qilsanglar ham, xolasa javob beradilar. Kelaman deganlarga lakassa tashab beriladi. Agarda keyinroq ko'rib turinglar, shunaqa sigirlar bo'ladi, xolasa endi qanaqasi kelsa, telefonlashsa, Telegram orqali gaplashasizlar. Boshlar demasam, qayerdan ketamiz? Shu yelinda o'rdan boshlaymiz. Ko'chadami, shetdan bir ma'lumot berib olamiz. Bitta ma'lumot berib, ko'chada yetalab beramiz. Yurishni ko'ramiz. Ko'rsatib beramiz. Instagram yelinmas bu. Lekin bu haqiqiy ko'rinishi. Eng qizig'i bir mahal yelinida turibdi-ku hozir, mol lekin tig'dorligi kuchli ekan. Zot olib olishga bolasi ham xonajin, kakaras nima deb so'ladi, axtarganidek bolasi xonajin, enasi yelindorida olaman. Ishlayman deganlarga o'ta mazzasi. O'zi lekin ro'zor bo'lib, bo'yi pakana 120 ni atrofida-da. Mana shunaqa. 120 atrofida chiqadi-yu bo'yi, lekin u yeliniga yetib olsan, ancha-muncha molda yelin topiladigan yelin emas ekan, gap ochig'i. 30 millionlik molda yelini bor. Dolasi bular arzon-a? Bular arzon. U bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi 1 haftalik bo'ldi. Sutlarni aniq qilib sinab, mana yeb ichi sog'lomlik hamma yog'ini sinovdan o'tkazib bo'ldi. Bir haftada bir haftalik bo'lgan bolasi, bolasi xunajin, tishini ham ko'rib ko'ramiz. Tishini ko'rib bo'lsak, bo'yi yaxshi endi, ro'zor bobligi, yelindorligi zo'r moldi. Bolani ham to'g'risi yo'qotmaydigan. Yo'qotmaydigan bolasi ekan, nima yoki enasidan kam bo'lmasa kerak. Ajomas o'tib ketsa enasidan. Tishlar 8 kunlik rostmana. 8 kunlik bo'lgan. 8 kunmi, tishlari ham zo'r ekan. Shunaqa. Suti ham rasa ochilayotgan payti. Yelindorligi ko'rsatmasin, tutalari ham kelgan, yelini ham kelgan. Nech litr sut beryapti Qayimjon bu? Egasi 20 litr sutga beradi. Aha. Biz 15 ta sog'ayapti. Hozirgi kunda 15 taga chiqdi. 20 litr sut beradi, bolasi yangi kelganda, hozir 15 ta beryapti. Bolasi nechta kunlik dedingiz? 1 haftalik. 1 hafta hali ochilishga bordi. Hali bordi, o'shancha aytayapmanki, 20 litr sut berganmanda. Deb egasini aytgan gapi. Egasini bergan, hali aytib qo'ydi, umonat. Ha, egasini gapi, shu nonning bolasi 20 ta bergan shekilli, 20 ta cho'g'lari bordan oldi. Ishdan hozirgi kunda bolasi 1 haftalik bo'lgan bo'lsa, 15 litrga chiqqan, yana bir kamida yana 1 hafta yoki 10 kunda atrofida. Endi sut ko'p mol, aslida 40 kun ichida ko'p qo'shaveradi, sekin-sekin qo'shib boraveradi. Sut ko'pidan deganlarga, sut ko'p tig'doridan deganlarga, haqiqiy bolasi ham chiroqli, enasi ham o'ta ham kuchligidan olaman deganlarga, endi paroda bu ham shvet. Shvet paroda. Nimasi? Yapaloq bo'lganda endi bunday qayhaylagan bir. Ammo kichinaroq yapaloq, tapaloq, oyoq qo'li kaltiroq. Shu. Yapaloq mollar. Mo'm miqdor ekan. Puli nech pul Qayimjon, yaqinroq qilib sutga ishlayman deganlarga, ro'zg'orga deganlarga kelishtirib ayting. Nech pul puli? Puli 22 million ekan. 22, 21 desa bo'lam? 21,5 deylik. 21,5. Kamini kelishlar-da.
Dastakalari bor. Dastakasi vodiy bo'ylab qilib beramiz. Tog'dag'iga kelishlar. Har bittasida donaga vodiy bo'ylab dastakasi aytilayotgan narxlar ichida ina bo'ladi. Agarda kelishilsa, O'zbekiston bo'ylab iloji bor joyni borishdi yoki 2 ta yoki 3 ta olaman deganingiz, balki shu narxlar ichida bo'lishi ham mumkin zo'roqqa, to'g'rimi? Kelishlar, telefon qilib olasizlar, 21 million 500 ming so'm kam bor. Bolasi xunajim bo'lgan bilan, bolasi ham inasida qarang bo'lib ketadi. Hozircha bunaqa ko'rinishi mallaroq. Lekin bolasi to'rburchak berdi. Shunaqa. Bu parodasi bilmayman-u, bu anchadan beri bunaqa sifatli ko'rsatmasmi? Ha, ajoyib sigir. Bunaqa zo'r ekan. Parodasi tig'donligi zo'r, birinchisi. Ikkinchisi yelindonligi zo'r, sifati. Sifati ham o'ta ham ko'rkam. Oldi orqasi tekisligi, karobkaligi tavob etsalar yo'qotmaydigan parodi ekan, to'g'risi. Ishlayman degan odamlarga tavsiya qilinaveradi. Xohlasa yoqadigan, qayerga borsa ham. Ularni gupirtirim solgan 20 litr deganimi yozoqsan. Bor aytilyapti. Bor aytilyapti, taxirga tushib ekan edi. Men sog'ib ko'rsatib beraman aka. Ha, solishlarni ham ko'ramiz, ha? Molga solsin, bersa beradi. Ha, yaxshi baqaman deb odam qo'lishib qolsa, 20 litrga chiqaradi. A, jo'mat chiqarib olsa. 20 litr berganda berdi-da. Xohlasa sezoni ham kelyapti. Bundan maqsad misol uchun ozmoz sotishga yoki uyga ko'proq kerak deganlarga ma'qul keladi. Yo'q, sigir ekan, qayga borsa arziydi. Telefon qilib olasizlar, 21 million 500 ming so'm. Mol polvonligi ham zo'r, yaxshi vaqt. Pullarni olinglar. Semiz mol ekan. Aloqa chiqib olasizlar. Navbat endi ikkinchisiga, bolasi novvos bo'lsin. O'zi bundaqa buniki ham ko'rinishi gap yo'q. Naringa o'xshagan bu ham semizu. Buni bo'yi balandroq. Buni bo'yi 1.30 ga yaqinroq. 1.30 atrofda? 1.30 atrofda chiqadi. Shunaqa 1.30 da plus bo'lishi ham mumkin, ozmas. Yoki ozmas minus bo'lishi ham mumkin. Shunaqa. Buni bolasi novvos. Bolasi novvos bo'lib, manaqa qizil tumshug'idan. Biz endi semental demoqchi emasmiz-ku, tortyapti lekin sementalga. Ko'rinishi gap yo'q. Tutaylari ham kelgan. Bu nechinchi bolasi yonidagi? 3-chi bolasi, aka. 3-chisi? Haqiqiy 3-chi ravnoy bolasi. Yonidagi bolasi 3-chisi, buniki ham yangi bolasi. Yangi, 5 kunlik bo'ldi, vaqtdan. 5 kunlik. 5 bolani dadil bergan. Ancha-muncha mol beralmaydi. Keyin chiroqlar, men bilishimcha sementalga tortyapti. Tortyapti. Endi men javob deyman, chunki bu bo'yinda, bu men. Bolasi zo'r. Bolasi ko'stemasin, yaxshisidan inasi ham polvonidan ko'rinishi gap yo'q. Bu odamni ishqvoz qiladi. Ha, ko'stemasin, ishqvoz bo'lsa, haligi ishqvozchiligi qolib ketadigan. Aka, buni chiroq aka. 40 kun tayyiga qo'yib yuboradigan bo'lsa, 1000 dollarlik xudo xolasi. Xolasi bo'ladi, ha. Tayyiga qo'yib yuborsalar, xudo xolasi. Mana shu sigir bittamtasi yo'q berar shu xudo xolasi, 5-6 oyda berar. Nechinchi ichini ko'rpayamizmi? Bolasi bunaqa qari qurisi yo'q. Bolasi bunaqa chiroqligidan, enasi ham yoshidan ko'rinishi Avstraliya ekanmi? Buniki ham 8 yurak bo'lmabdi-ku, bo'ldi bo'lyapti. 8-inchilarni ko'rib, yormoqchi bo'lyapti. 6 yurak bo'lib. Mana. Ha, yo'q, bu mo 8-inchisi. Naradi 8-inchisi, 7-inchisi, 7 deb qo'ybdi, 8-inchisi. Yoshligi yosh haqiqatda. Ol aka, o'ta tiqdoridan. Sharofkasini ham qarang. Bo'laman tayda yuribdi egizachilar. Bular qo'yib olib yuribdi, ikkita teng bo'lib. Tutalar ham chiroqliq. Suti nechta qayinjonmi? Suti 15 litr beryapti aka. Hozir kunda 15 litr beryapti. 15 litr sut, yonidagi bolasi novvos, bolasi ham novvos bo'lganda ham yaxshigina novvos, u baqbaqali kuchli novvos bo'ladi. Sifati zo'ridan deganlar haqiqatdan zo'r. Yoshi-yoshidan deganlar yoqadigan, eti ham baland. Puli nechta pul buni endi qayinjon? Pul aka, yaqin qilib, yengil-yengil qilib aytyapman. Qani eshitalichi? Gap so'zi molga qarar aka. 24 yarim million kami bor. 20 million. 20 ham deymiz. Keling. Aka, 25 demadim. 20 ham deylik. Bola ham aka, mindaron ovoz. Keling, 20 ham deylik. 20 ham deylik. 24 million. Keling, 20 ham deylik. Bunda siz aytgan bo'ldi, biz bunda biz aytgan bo'lsin. Bularam. Aqoba 20 yarim. Kamini kelishtir. Ozgina kami bor. Ozgina kamini kelishtirib beriladi. Men bolasi bundaqaligi uchun qiziqyapman, gapni ochig'i haligi. 5 kunlik bola. Bolasi zo'r. Ko'stemas, yaxshi novvos bo'ladi, kuchli. Qo'yib bersalaring arzidigan. Bitta olib olaman deganlar oladi aka. Ha, shunaqa olma. Bolasi yaxshisidan bo'lsin, inasi ham yaxshisidan bo'lsin deganlarga ma'qul keladigan. Eti ham baland moldi, yoshi ham ko'rinishi zo'r. 23 million 500 ming so'm dastavkasi bunda ham vodiy bo'ylab bor. Mol tiqdorli ekan. Mol zo'r ekan. Rossiyskiy mollarda ham kamda 0.5 makalashga aka. Hamma chiroqli ekan-a. Qo'lga udobniyligini qarang, qarang. Yemillari ham shunaqa yumshoq aka. Xolasa yoqadigan qayerga borsa arziydigan. Aloqaga chiqib olasizlar. 23 million 500 ming so'm bolasi sementalidan deganlar yoqadigan, kuchligidan deganlar. Yuvoshligi molda aka. Mol o'ta ham kuchli, ham yuvosh, ham bola novvoz aka. Qanday bo'lish kerak molga? Ma'lum molda hamma yo'q, plus bunda ham. Hamma yo'q joyda. Bo'yi o'rta, sifatlik, ko'rkam.
Qayamjonni bo'yi ham 180 chiqib qoladi siz bo'yingiz? 180. 180 lik odamni olib turibdi. Bo'yin unchalik uchun mol kishini qilib qo'yishim mumkin, shuni hisobga olib qo'yasizlar. Aloqa chiqib qo'yasizlar, arzon qilib beringlar. Navbat endi egzaytsidan olaman deganlarga shved paronlardan egzaytsi biri navoz, bolasi biri xunacha. Qani, bu mana deb yepchilagan ishda sakrab o'tdi. Nech kunlik bo'ldi bular? Bolasi bular tug'ilganiga sanasini ko'rib beraman. O'zimiz tug'dirganmiz aka. Aha, bo'g'ozida kelib. Bo'g'ozida kelib o'zimiz. Mana ikkita tug'ibdi. Ikkita tuqqani endi xudolasa bittasi bonus bo'lib qoladi. Xudolasa? Ha, xudolasa. Biri xonadim, biri novos. Xonajini bonus qilib beraman. Mana 21-si sentyabr kuni tug'ilib. Bugun 25. 4 kun bo'libdi aka. Ya, bugun 24mi? 25mi? 25mi? Bugun 25. Yo'q, sotadim, boshqa gun. 25 bugun. Hozir tug'dirganman. Ha, bo'ldi. 21 sentyabr mana. Videosini tashlab beringlar. Ha, tashlab beraman. Ikki bolasini ko'rmayman. Ha, ko'rin. Qani yaxshilab ko'rib qo'ydi. Qaranglar, egizaychisini. Shvetni axtarganlarga egizaychisi to'g'ri kelib qoldi. Bunaqasi qiyin ekan aka. Tug'dirib aka, bo'g'ozidan olib, xudo nasib qilsin. Bir novoz, bir qo'nadi. Nech kunlidiz bolalarni? 4 kunlik. 4 kunlik. Ya, 21-chi kuni hisoblayapsizlar, bugun 4 kunlik bo'lyapti. Kunigacha, videosigacha bor. Bolalari ikkitasini olaman. Eng qiziqi shvetni ikkitasini olaman deganlarga bunisi xonaji, narigisi novoz. Novozichi dazroq ekan. 4 kunlik bo'lgan kindilar turib. Xonajidan tug'ildi, keyin novoz tug'ildi. Keyin novoz tug'ildimi? Bo'yi buniki ham shu 130 atrof chiqadi. Ash atrofda 115 bilan 130 atrof chiqadigan. Molda hali tayyorlanib yetganimiz yo'q-da. Ja pardozi bo'lmapti. Pardozi bo'lgan yo'q, boshqasi bo'lgan yo'q. Bu hali dadil sog'ilgan yo'q? Aka, qayda yuribdi bu hali? Qayda yuribdi. Endi nechta sut berish mumkin bu? Aka, 15 litrga xotirjam bo'lib. Beraversa kerak. Agarda sog'inmadi odam qo'l ushlab olsa, yaxshi baqib turib 15 dan tovdi. Ham yo'q, mana ko'rib turibsiz, sog'ilgan variantda mana sog'ilgan bo'lar tayyor. Aman, bo'sh yuribdi. Shunda ham mana edi ish. Bolasi qo'yib olib yurgan holatda, sog'ilgan holatda turibdi. Nechinchi bolalari bu? 3-chi bolasi. Shuni ko'rib beramiz buni. Aman, mol chiroqliq ekan. Shaxlari ham rossiyskiga o'xshagan chiroqliq shaxl bor ekan. Sifatini olaman deganlarga. Sifatligini olaman deganlarga ma'qul keladigan, yelindorligi ham zo'r. Tishi buniki ham. Yaxshi, sizlar zo'r. Bo'ldi, ko'rindi. Suti ko'pidan, bolasi ko'pidan, shved chiroqligidan olaman deganlarga, bolasi ikkitasidan. Bular nechta bo'lib uchinchisi keldi? Puli 25 mingga aytgan joyga olib borib beraveradi, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Kamini kelishlar deyoring? Olmas kelish. 24.5 deylik. Yo'q, o'zi aka 500 bolasi. 24.5. Buni novoz bir xona, molni ko'rib turibsiz aka. Keling, 24.5 deylik. Ha, xo'p, 24.5 mingga. Kamini ko'p so'ramadim, egizaychilik uchun. 24 million 500 ming so'm kam bor, kamini kelishlar xohlasa. Lekin bitta narsa, Zohidjon aka, biz o'zimiz bormay, o'zim nima qilganim yo'q, uyda ayollar bor, sog'ib kelyapti. Endi mol ikkita tug'di. Sochin ozgina hali stress dedimi, boshqa o'z mol tug'dirib yurganlar, mol boqib yurganlar o'zi. Biladi. Ayol kishi bor, sog'ib kelyapti. Hali erkak kishiga uni o'rgan yo'q. Ayol kishi sog'yapti asosan. Ayol kishi sog'gan uchun. Shu gaz boshqa emas, lekin sog'diryapti. Ayol kishi sog'ganda bemalol sog'di, erkak kishi hali bir dadil sog'olmagan uchun biz deyolmaymiz. O'shaning uchun hali balki 3-4 kundan keyin balki sog'dir olar. Ha, uyda kelib sog'im sog'chan ayoli bilan kelib sog'ib ko'rib olaman deganlarga ham sog'chan hech qanaqa qarshiligi yo'q. Mana bemalol kelaveradi-da. Kelaveradi, kelib ko'rib olar. Radnoy bolalari. Ikkalasi ham o'zining bolalari videosini tashlab beradilar so'raganlarga. Mol yaxshi. Chiroqligida olaman deganlar ko'p, biz bolalari taydan yo'q. Yubdi jon yelindorligi ham, lekin ishlari borligi uchun ham rostmana sutga kirgan yo'q. Xudolasa bu ishlari qaytib qolsa sutga kirib, endi bo'lmaganda shu ikkala bolasiga endi bitta moldan ko'ra ko'proq sut berish aniq, chunki bola qonidagi ikkita bo'lganligi uchun shunga qarab organizmi ham rivojlanadi. Aloqa chiqib qolasizlar, yurishtirishlarini ko'ramiz endi. Xudolasa turishlariga, ko'rinishlariga gap yo'q, lekin qayga borsa ham arziydigan. Aktiv oshirsam shunaqa sigir qilib olaman deganlar niyati xudolasa niyat yetib ketsin. O'zbekiston bo'ylab nasib qilsin. Qayga borsa ham arziydigan. Bola bir novoz, bir xonajon, 24 million 500 ming so'm kam bor. Shved olaman deganlarga, sut ko'pidan deganlarga, xudo xolasa endi yurishtirishlarni ko'ramiz, keyin savol beramiz, savolishlarni ko'ramiz. Men bismillahirrohmanirrohim deb muzikalar bilan boshlaymiz endi bir gap bo'lar. Yelindorligi yelindor, tig'dorligi tig'dor, bo'yi aytildi. Bo'yi ay qo'la kaltiroq, lekin yelindorligiga gap yo'q, ko'rinishiga ham gap yo'q, xudo xolasa turishi ham gap yo'q. Qanaqa yuraveringda aka. Molni katta ko'rishmasin, lekin katta molni hosili. Ha, hosili katta-yu, bo'yi kaltaroq, bo'yi pakanaroq mol. Bo'yi shu 120 ozmos plus yoki 120 atrofida bo'lishi ham mumkin. Endi ozmos yabiyog'i qarashishimiz mumkin, lekin molni muhimi yelindorligi zo'r. Bu ko'rtishlar mu boy, to'g'risi ancha-muncha molda rostdan ham yo'q. Agarda bu molni bir qancha oyog'i kaltaroq bo'lsa, bilmaymiz, boshqacha bo'lib ketadi.
Bolasi ham to'g'risi bolasini yo'qotmaydi ekan. Agarda mavoda kim olsa ham bolasini sigir qissalarining xudolasi kutganga yarasha. Sigir qissalarini so'qim-poqim berib olib o'tirmanglar, so'ygani sigir qiladi ekan bolasi haqiqiy. Kuchligidan olaman deganlarga nasib qilsin, yo zo'ridan olaman deganlarga, xudolasi sut ko'pidan olaman deganlarga yo'qadigan sizlar. Arzon qilib belladi yurishtirishlari, ko'rinishlar. Mol polvon lekin arzon. Jonovar ko'rsa emas mashallah. Niyatiga lanat bo'lsa yursin. Xudo xolasa arzidigan. Lakka bu arzsa lak bosib qo'yinglar. Yo'qadigan xudolasi ko'pchilikka ma'qul kelib, lekin ko'pchilik ketib borsa xursand bo'lamiz. Qolganlar ham olganlar xursand bo'lsin. Mana endi simental bolaligidan deganlarga, simental bolaligidan molni chiroqlardan degan. Mol turishi ham boshini ko'tarib turadi ekan jonovar. Xudolasa mana yurishtirishlarini ko'rinishlarini navbat ikkinchisiga. Qani yurgizaylikchi jonovar. Polvonligan lekin polvon. Polvonlik yaxshi baqilgan ekan. Iligi to'lgan. Rangi yaltirab qolganidan chiroqlarni olaman deganlarga. Ha bolalar lekin gap yo'q. Bolasi to'g'risi bahosi 5. Bolasi rostdan zo'r ko'rsatmas. Aya qo'li butunligi, yelindonligi enasini mana ko'rinishlari. Xudolasa hammaga yoqadigan, lekin yaxshi insonlarga nasib qilsin. Yurishtirishlari, ko'rinishlari joyida, ko'rkam mol. Bolasi novosidan, sementalidan olaman deganlarga nasib qilsin. Arzon qilib beriladi. Telefon qilaverasizlar. Pullari 23 million 500 aytildimi? Endi bular necha bildir aytildi? Shkamini kelishlar deyildi. Aloqa chiqasizlar. Yurishtirishlari, ko'rinishlari. Bola. Yoshi haqiqatda yosh. Bolasi zo'r. Ko'rsatmasin. Bir mahalgi suti bilan, ha? Xolasa yelinlari ham bunaqa o'zini holatda turibdi. Ayerda tayyi bolasini qo'yib yuborsalaring, hademay bolasi yetiboradi xolasa. Aloqa chiqasizlar, arzon qilib uylaringizga berishga siyatingiz beriladi, kelishlar. Sigillar idirishda boshladik. Buni shetda hozir yurishtirishni ko'rib qo'yamiz. Ko'chaga olib chiqsak, bolalarni qullab yurgimiz kelmadi. Esdan chiqib qopdi. Shuni ko'rsatib qo'yamiz. Oxiridan yurishtirishni ko'rib ko'ramiz. Hozir. Bular sog' bo'laylik. Yurishtirishlarni shu yerda ko'rsatamiz. Ko'chaga chiqamiz. Polvondan boru. Qozonganimiz yo'q. Ular bilan 7 litr, 6 litr sovuq olib, qolganini ketishga. Qo'yib beryaptimi? O'zi shunday qilish kerak. Ketaveradi. Endi shu rezimda ketgan molni, yana shuga osonroq baqiladi. Osonroq hali odamga ham ma'qul keladi olganlarga. Ikkala sigirda ham idirishdi. Mana sog'ishni boshladik. Sitorlardan deganlarga jonivorlarda yelinlarni ko'tarish haqiqiy yelindor ekan, mol kuchli ekan. Sog'ishni boshladik. Ikkala sigirda ham birinchi mo'z yelindorda boshlasak. Naporiyam zo'r edi, ha? Naporiyam daqiq. Naporiyam o'zi yeliniga yarasha kuchli ekan. Naporiyam mana. Bitta sog'ilyapti. To'lasam do'stam. Boshla. Mazan tushdi. Faqirdan tushdi. Nog'alat mana to'ralasdan chiqishlari. Yaxshi chiqadi ekan. Uzoqdan ko'rinishini ko'rsalar, uzoqdan ko'rinishi ham mana ko'rinishi zo'r. Napollarni ham ko'rdik, xudolasi napollari ham zo'r. Mandagi simental bolalardan ko'rib qo'yli. Aql qaynatyapti. Ham bor ekan napollar. Yaxshi ekan mana. O'ta shu va defantan. Ham bolasiga qo'yib bersalar ham, ham sog'salaring ham bo'ladi. Yaxshi ham uzoq bo'ladi. 2 metr faqat to'ldirib turaveradi. Chopadigan napollar to'lasini ko'rib qo'yamiz. Mana ketib qo'yaman. Endi yetkini? Ha, endi mana. Ha, endi. Xolasini to'rilasdan chiqishlarni ko'rdik. Uzoqdan ko'rinishini ko'rsalar, uzoqdan ko'rinishi. Napollari ikkalasiniki ham joyida ekan, xolasi. Sutlarini endi hammasini sog'ib beramiz, ha? Hammasini sog'ib beramiz. Hozir uzib turib, sog'ib bo'lay deilgan, yana ko'rsatib o'tamiz. Sutoridan, tig'doridan deganlarga kelishlar arzon qilib beradi. Telefon qilib olasizlar. Sog'lishlari, napollari joyida ekan. Hozir uzib turamiz endi. Bu birinchi sigirimizni bir tomonini sog'ib bo'ldik, ikkinchi tomoniga boshqa yangi to'kib turib, keyin sog'amiz, ha? Bu shuna qilamiz. Hozir asosan bir tomonini ko'rsatyapmiz. U bir paqirga ozgina tushgan bo'ldi. Shuni yubordi. Sut ko'pligi uchun ikkinchi paqirga sog'masa bo'lmaydi. Aka sutni ham o'ta qo'ya. Qo'yligi ham yaxshi, ha? Bu 20 talik ham, ha? 20 talik paqirga to'kilyapti. Qora paqir 20 talik ekan. Qo'yligi ham mana ko'rishda yaxshi ekan. Xolasa sog'lishlari ham, suti ham ko'pligi ham to'g'ri, narigi sigirda ham dola sog'layapti hozir. Hozir unda ham bor. Hali bor unda qayimjon? Unda. Ko'p mollarda. Xolasa. Aloqa chiqasizlar, xolasa mana sog'lishlari, ikkalasini ham ko'rinishlarini ko'rib oldik. O'zingiz turamiz yana.
İkinci bola simental diyen sağ olduk. Bunu umma bol diye. Tohta. Bu başta bir pankar mı ne ki de tamam diyen sağ kanını gördük. Yok bakın yok bu. Bola siyah olur sana. Hoş bunu yem sütü mü köpüsle koyulur ki zor eken. Hayır mı adı iman diyelim bakın sarı aldı eken. Ha sarı sarı. Ben adı olup şu eken yok diye bakın. Hakikaten sarı aldı eken. Ben bola simental diye için aşın yarışlar sütü hem koyulur ki zor eken de olası. Bana iman talep akıllı iki ilesi girdi. Oduca sütü tutulur da. Nargın hemen soğuluyat da olası görünüşleri yap yok eken bunu yem canı vardı. Doğulası bana ali stor diyen bolduk, sağ bolduk, doğulası sağoluşlar. İkinci pakar giyen köprüsle süt diyen bunu giyen yakışı. İkinci pakar giyen daha da bir yerde indi. Bunu geç sığmasa kere başka bir köprü amca. Evet. Sarılı yiyeti bol diyorsun. Bol diyor, hakikaten bol diyor. Hem süt yok, hem koyu kadar olamaz. Kaymak yok, kaymak yiyemem de geldiler. Geç süt köprü olan de geldiler. Doğulası makul geldi. Stor, Doğulası polonligi gap yo'q, ko'rinishlar gap yo'q edi. Arzon qilib bilet olasizlar. Buning ustishini ko'rtamiz, a? Avtomatik qisqa bir narsa deganda ikkita bola qilinadi. Ko'chada yetilaymiz. Shedek, muhimi ustishini ko'rib qo'ysak bo'ladi. Aloqasi sizlar dollar arzon qilib bilet telefon qilib olasizlar. Shunaqasidan chiroqlog'idan olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalar, aka-uka qandashlar yordam bo'ladi. Keyin ro'x ko'rib turadigan bo'ladi, telefon qilib olasizlar. Tavsiya qilsalarni yo'qadigan aka-ukalarga dollarsa Yok atmaydı ki on sekillere ki. Yurttuşlarını nasıl gör? Bu ise bollarını yurttuşunu gör değil ki. O kadar yürüseyim gerek. Can oğullar. Bollar yan gidin. Bollar törküllü bugün. Tem bulup egzeyçe. Egzeyçe babır iki de yetiz oluşamız olsam olma gendir. Yurttuşları joyda da olasın. Joyda. Görünüş joyda. Bunun torusu şimdi biz perdos görsatı yapız. Lekin boyu yaşlı ki. İçkere de görünmez. Boyu yaşlı ki. Boyu yaxşı ki. Uzunluğu yaxşı, görünüşü joyda. Bolları yem yürütüşü joyda. Telefon kılıçsın, telefon kılıçsın, telefon kılıçsın, telefon kılıçsın. Onlar barak etap yedan, o da kılıçsı hale ki. Nümayla var, canı vardı kayın. Görünüşleri. Şu vazge bir arzak. Kılıçsı, belledi. Telefon kılıçsı. Çoğulu nasıl ki? Rengi yem çoğulu. Turşu yem, tekizli yem çoğulu. Gelişlerde telefon kılıçsı. Egzersizden olamam da geldi ki bana egzersizden. Anca'dan bir egzersiz çıkarmadık. Stora'dan da geldi ki storlarda. Hammaga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oyanga, sotganga Alloh baraka bersin. Xursand bo'lib, sog'ib ichinglar. Mana qilib bolalarni dadil qilib olaman. Bolalar lekin dadil bo'lib qopti ekanlar sen. Yurishtirishlari. Tetik. Rejimga tushdida bolalarga dadil yurib, hali nima bo'lyapti? Kundan-kunga o'nalyapti. O'nalyapti-a? Ikkita bola berish oson emas. Oson emas. 4 kunlik o'zi bo'lgan bo'lsa dadil bo'lib qopti. Hammaning chorasi Alloh baraka bersin. Uylaringizga tanlagan sizlaringiz beshikka yetib borsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qayinjon, sizga ham rahmat sizlarga. Rahmat, sog' bo'linglar.